Ayni kunlarda yurtimizda energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish, quyosh panellari va quyosh suv isitish qurilmalarini o'rnatish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Xo'sh, ushbu qurilmalarning afzalliklari nimalardan iborat? Birinchidan, elektr va issiqlik energiyasi tekinga olinadi. Elektr energiya ishlab chiqarilganda atrofga hech qanday zararli gazlar chiqmaydi. Eng asosiysi ular o'rnatilgan paytdan boshlaboq daromad olib kela boshlaydi. Ushbu afzalliklarni inobatga olgan holda shahrimizda ham ijtimoiy soha obyektlari, davlat idoralari va xonadonlarda qayta tiklanuvchi elektr manbalarini o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan, hozirgacha 27 ta tashkilotda hamda 116 ta aholi xonadonlariga quyosh panellari hamda gelio kollektorlar o'rnatildi. Shu jumladan shahrimizdagi Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filialida ham jami 78 kilovatt quvvatli quyosh panellari o'rnatildi. Ushbu quyosh panellaridan olinayotgan energiya filialda elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni to'liq qoplab, har oyda 1450 kilovatt ortiqcha energiya ishlab chiqarishga ham erishilmoqda. Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filialida bugungi kunda yashil energiya doirasida filialga 78 kilovatt miqdorda quyosh panellari o'rnatildi. Buni natijaligida bizda filialda o'rtacha bir oyda 20 ming kilovatt iste'mol bo'ladigan bo'lsa, buni natijasida 21 450 kilovatt quyosh panellaridan energiya olyapmiz. Bu samaradorligi 1 yilga hisoblagan vaqtida ortiqcha 17,5 ming kilovattni elektr energiya tashkilotiga sotishga yo'lga qo'yyapmiz.